ustoz, sen qachon bu yerga kelding? Deb so'radilar. İsa ularga shunday javob berdi. Sizlarga gapning rostini aytsam, sizlar ibratli mo'jizalarni ko'rganingiz uchun emas, balki non yeb to'yganingiz uchun meni qidiryapsizlar. Siz o'tkinchi oziq uchun emas, abadiy hayotga boshlovchi boqiy oziq uchun harakat qilinglar. Uni sizlarga inson o'g'li beradi. İnsan o'g'li esa ota, Xudoning muhriga molikdir. Xalq Isodan Xudoga ma'qul ishlarni bajarish uchun nima qilishimiz kerak? Deb so'radi. İsa dedi: Xudoga ma'qul ish Xudo yuborgan zotga ishonishdir. Bizlar senga ishonishimiz uchun qanday ish qilasan? Ko'raylikchi, qanday ibratli mo'jiza ko'rsatasan? Dedi xaloyiq. Ota bobolarimiz sahroda manna yeganlar. Tavrotda yeyish uchun ularga osmondan non yog'dirdi deb yozilgan. İsa ularga dedi: Sizlarga rostini aytsam, sizlarga osmondan non bergan Musa payg'ambar emas. Osmondan tushgan haqiqiy nonni sizlarga mening otam beradi. Xudo bergan non osmondan tushuvchi va dunyoga hayot bag'ishlovchi nondir. Bunga qarshi xalq: Hazrat, bunday nonni bizga doimo berib turgin, dedi İsa'ga. İsa shunday aytdi: Men hayot noniman. Mening oldimga kelgan odam sira och qolmas. Menga ishongan odam hech qachon chanqamas. Lekin men sizlarga aytgan edim-ku, meni ko'rib turgan bo'lsangizlar ham ishonmayapsizlar. Otam kimni menga bergan bo'lsa, mening oldimga keladi. Oldimga kelgan odamni esa sira quvib chiqarmayman. Men o'z irodamni emas, balki meni yuborgan otamning irodasini ado etish uchun osmondan tushganman. Meni yuborganning irodasi uning menga berganlaridan hech birini yo'qotmasligim, balki oxirgi kunda ularning har birini tiriltirishimdir. Otamning irodasi yana shuki, uning o'g'lini ko'rgan, unga ishongan har bir kishi abadiy hayotga ega bo'lsin. Men esa bundaylarni oxirgi kunda tiriltiraman. İsa, men osmondan tushgan nonman degani uchun yahudiylar undan noli boshlashdi. Yusufning o'g'li İsa bu emasmi? Ota-onasini biz taniymiz-ku. Endi qanday qilib u men osmondan tushdim deb aytyapti? Deyishardi o'zaro. O'zaro nolimanglar, dedi ularga İsa. Agar meni yuborgan otam birovni jalb qilmasa, u menga hech ham yetisha olmaydi. Menga yetishgan odamni esa oxirgi kunda tiriltiraman. Payg'ambar oyatida hamma Xudo tomonidan o'rgatilgan bo'ladi deb bitilgan. Shunday qilib, otadan eshitgan va o'rgangan har bir kishi mening oldimga keladi. Aslida hech kim otani ko'rgan emas. Birgina Xudodan chiqqan zot otani ko'rgan. Sizlarga rostini aytay. Kimki menga ishonsa, abadiy hayotga ega bo'ladi. Men hayot noniman. Ota bobolaringiz sahroda manna yeb o'lib ketganlar. Odam yeb o'lmasligi uchun osmondan tushadigan non bor. Mana u. Ko'z o'ngingizda turibdi. Men osmondan tushgan tirik nondirman. Bu nonni yegan kishi abadiy yashaydi. Men beradigan non o'zimning tanamdir. Uni dunyoga hayot baxsh etish uchun fido qilaman. Shunda yahudiylar: "U qanday qilib bizga o'zining tanasini yedira olar ekan?" deb o'zaro talashib tortisha boshladilar. İsa ularga aytdi: "Sizlarga rostini aytay. Agar inson o'g'lining tanasini yemasangizlar va uning qonini ichmasangizlar, u holda sizda hayot bo'lmaydi. Mening tanamni yegan va qonimni ichgan odamda abadiy hayot bor. Men uni oxirgi kunda tiriltiraman. Mening tanam haqiqiy oziq, qonim haqiqiy ichimlikdir.
tanamni yeb, qonimni ichadigan kishi men bilan. Men esa u bilan bir jon, bir tan bo'lamiz. Xuddi barhayot otam meni yuborganday, men otam orqali yashayotganday, meni yegan odam ham men orqali yashaydi. Osmondan tushgan non mana shudir. Bu non ota bobolaringiz yegan mannaga o'xshamaydi. Ular manna yeb o'lib ketganlar. Men bergan nonni yegan odam esa abadiy yashaydi. İsa bu so'zlarni Kafarnahumdagi Yahudiylar ibodatxonasida ta'lim berayotganda gapirar edi. Uning ko'p shogirdlari bu gaplarni eshitib, qanday qattiq so'zlar, kim buni tinglaydi? Deyishar edi. Shogirdlarining norozi bo'lganliklarini İsa o'z ko'nglida sezdi. Bu sizlarni vasvasaga solyaptimi? Xo'sh, İnsan o'g'lining ilgarigi joyiga chiqishini ko'rsangizlar nima bo'pti? Ruh hayot baxsh etadi. Jism hech qanday foyda keltirmaydi. Mening sizlarga aytib kelayotgan so'zlarim ruhdir, hayotdir. Shunga qaramay, ichingizda iymonsiz qolganlar bor, dedi. Kimlar iymonsiz, kim xiyonat qiladi, İsa hammasini avvaldan bilar edi. Otam yo'l qo'ymasa, hech kim mening oldimga kela olmaydi deyishimga bo'yiz ana shu bo'lgan edi, dedi u yana. O'sha vaqtdan boshlab uning ko'p shogirdlari Isodan yuz o'g'irib, u bilan boshqa yurmaydigan bo'ldilar. Shunda İsa 12 shogirdidan "Nahotki sizlar ham ketmoqchi bo'lsangizlar?" deb so'radi. "Rabbim," dedi Simon Butrus. Bizlar kimga boraylik? Senda abadiy hayotning so'zlari bor. Bizlar ishondik va bildik. Sen Xudoning azizi, Masihsan. İsa ularga aytdi. Sizlarni 12 ta qilib tanlagan o'zim emasmi? Lekin sizlarning biringiz iblisdir. İsa Simon o'g'li Yahudo Ishqariyotni nazarda tutgan edi. U 12 shogirddan biri bo'lib, Isoga xiyonat qilmoqchi bo'lgan edi.